Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. E'tiboringiz markazida hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan TTV yangiliklar informatsion dasturi. Studiyada Muhinur To'rabayeva. Tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlash davlat jamg'armasi faoliyatining 8 oylik sarhisobi haqida Iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi boshqarma boshlig'i Burxon Normirzayev intervyusi. Ushbu briefing iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi huzuridagi tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlash davlat jamg'armasi tomonidan 2022-yilning 8 oylik sarhisobiga bag'ishlanadi. Jamg'arma ikki turdagi moliyaviy yordam ko'rsatadi. Kafillik va kompensatsiya. Kafillik bu qarz oluvchining tijorat banki oldidagi o'z majburiyatlarini bajarish uchun javob berish mas'uliyatini jamg'armaga yuklaydigan kafillik shartnomasidir. Kompensatsiya esa bu tijorat banki kreditlari yoki lizinglari bo'yicha foizli xarajatlarning bir qismini qoplashdir. Jamg'arma o'tgan 8 oy mobaynida jami 4110 ta loyihalarga qariyb 1 trillion 340 milliard so'm moliyaviy yordam ko'rsatish bo'yicha majburiyat olgan bo'lib, jumladan kafillik bo'yicha 1069 ta loyihalarga 926 milliard so'm, kompensatsiya bo'yicha 3041 ta loyihalarga 472 milliard so'm. Shuningdek, tadbirkorlik subyektlari tomonidan esa jami 33211 ta yangi ish o'rinlari yaratish ko'zda tutilgan. Sohalar kesimida oladigan bo'lsak, 22 yil 1 sentyabr holatiga qishloq xo'jaligi sohasida jami 27461 ta loyihalarga qariyb 7,5 trillion so'm moliyaviy yordam ko'rsatilgan va 152813 ta yangi ish o'rin yaratish ko'zda tutilgan. Sanoat sohasi bo'yicha 5672 ta loyihalarga 2,7 trillion so'mdan ortiq moliyaviy yordam ko'rsatilgan va 89749 ta yangi ish o'rin yaratish ko'zda tutilgan. Xizmat ko'rsatish sohasi bo'yicha 8116 ta loyihalarga 2,9 trillion so'mdan ortiq moliyaviy yordam ko'rsatilgan va 63439 ta yangi ish o'rin yaratish ko'zda tutilgan. Boshqa sohalar bo'yicha esa 6710 ta loyihalarga qariyb 3 trillion so'mdan ortiq moliyaviy yordam ko'rsatilgan va 70000 ta yangi ish o'rin yaratish ko'zda tutilgan. Shuningdek, jamg'arma kelgusi 4 yil prognoz ko'rsatkichlari va tahlil natijalariga ko'ra 2023-2026 yillar davomida kompensatsiya majburiyatlari yiliga o'rtacha 1.3 barobarga o'sishi prognoz qilingan. Jamg'arma tomonidan kichik tadbirkorlik subyektlari loyihalariga kompensatsiya va kafillik tijorat banklarining faqat milliy valyutadagi kredit yoki lizinglari uchun beriladi. Jamg'arma tomonidan kompensatsiya yordami kichik tadbirkorlik subyektlarining kredit miqdori 5 milliard so'mdan va foiz stavkasi Markaziy bank asosiy stavkasining 1.5 barobaridan oshmagan. Hozirgi kunda Markaziy bank asosiy stavkasi 15% ekanligini inobatga oladigan bo'lsak, 1.5 barobari 22.5%ga to'g'ri keladi va 3 yil muddatgacha kompensatsiya taqdim etiladi. Bunda kompensatsiya 2+1 tamoyili asosida kredit yoki lizingning dastlabki 2 yili uchun taqdim etiladi. Tadbirkorlar biznes rejada ko'rsatilgan mahsulotlar, xizmatlar, ishlab chiqarish hamda ish o'rinlari yaratish ko'rsatkichlari to'liq bajarilgan taqdirda kompensatsiya taqdim etish davri qo'shimcha 1 yilga uzaytiriladi. Kafillik yordami tijorat banklari tomonidan ajratiladigan kreditlarning 50%igacha, biroq umumiy qiymat 2.5 milliard so'mdan oshmagan miqdorda taqdim etiladi. Olis va borish qiyin bo'lgan hududlarda kichik biznes va oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish uchun loyihalarga ajratiladigan kreditlarning 75%igacha, biroq qiymati 2.5 milliard so'mdan oshmagan miqdorda kafillik taqdim etiladi. Moliyaviy yordamlar bitta tadbirkorning faqat bitta loyihasiga taqdim etiladi. Jamg'arma o'z faoliyatini O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022 yil 9-iyundagi PF 150 sonli farmoniga hamda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 4 avgust 2022 yildagi 428 sonli qaroriga asosan amalga oshiradi. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida tuman hokimi va tegishli tashkilot vakillari ishtirokida prezident qarorining mohiyati targ'ib qilindi. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tuman hokimligida O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022 yil 31 avgustdagi Qoraqalpog'iston Respublikasida tadbirkorlik, innovatsion texnologiyalar va infratuzilmalarni jadal sur'atlarda rivojlantirish orqali aholi farovonligini oshirishning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi PF 213 son farmonining mazmun mohiyati to'g'risida majlis bo'lib o'tdi. Unda tuman
hokimi Rustam Shamuratov raislik qildi va ushbu farmon haqida tushuntirish berib o'tdi. Shuningdek, yig'ilish davomida so'zga chiqqanlar O'zbekiston Respublikasi prezidenti farmonida Qoraqalpog'iston Respublikasi uchun ancha yengilliklar yaratilganligi, jumladan, foyda soliq stavkasi 15% dan 7.5% ga kamaytirilib, aylanma soliq stavkasi Nukus shahrida 4% dan 2% ga, tumanlarda 2% dan 1% ga, olis hududlarda bo'lsa 1% dan 0.5% ga kamaytirilishi, mol-mulk va yer solig'i bo'yicha soliq stavkalari 2 barobarga kamaytirilib, 2022-2023 o'quv yili uchun Qoraqalpog'iston Respublikasida umumiy o'rta, o'rta maxsus va professional ta'lim muassasalarini tamomlagan 500 nafar, keyingi o'quv yillari uchun esa har yili 1-sentyabrga qadar 6500 nafar yoshlarning viloyatlardagi davlat oliy ta'lim muassasalariga qo'shimcha qabul parametrlari asosida o'qishga qabul qilinishi belgilanganligi borasida so'z yuritdilar. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tuman markazidan 70 km uzoqlikda joylashgan 46 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida jami 255 nafar o'quvchi tahsil olmoqda. 2022-2023 o'quv yilida 1-sinfga 36 nafar o'quvchi qabul qilindi. Bu dargohda bilimga chanqoq o'quvchilarga 30 nafar o'qituvchilar tomonidan ta'lim-tarbiya berilmoqda. Ilg'or pedagoglar sabab yoshlar keng bilim va tafakkurga ega bo'lmoqdalar. Kunigacha ushbu ta'lim o'chog'ida iqtidorli o'quvchilar tomonidan ustozim sizga ming ta'zim shiori ostida tadbir o'tkazildi. Kechada ishtirokchilar tomonidan kuy va raqslar mohirona ijro qilindi. O'tkazilayotgan bunday tadbirlar o'quvchilarni vatanga, ustozga hurmat ruhida tarbiyalashda muhim ahamiyatga ega. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 45 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida joriy o'quv yilida jami 1811 nafar o'quvchi ta'lim tarbiya olmoqda. Boshlang'ich sinfda esa 770 nafar o'g'il-qizlar bo'lib, murg'ak qalb egalariga 31 nafar pedagoglar tomonidan ilk saboqlar o'rgatilib kelinmoqda. Boshlang'ich sinf fan oyligi munosabati bilan ta'lim o'chog'ining 3A sinf rahbari Allabergan va Maqsuda Shakirovna matematika fanidan 3 xonali sonlarni taqqoslash mavzusida ochiq dars o'tkazdi. O'quvchilar dars mobaynida faol qatnashib, o'zlarining olgan bilimlarini yanada mustahkamlashdi. Keksalarni e'zozlash, ularga hurmat, ehtirom ko'rsatish xalqimizga xos ezgu fazilat g'oyasi ostida mamlakatimizning barcha hududlarida 3-oktyabrdan 9-oktyabrgacha keksalar haftaligi o'tkazilmoqda. Mavzuni To'rtko'l tumani misolida davom qildiramiz. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 18 sonli ixtisoslashgan davlat umumta'lim maktabida maktabning vatan tayanch atriyat a'zolari o'quvchi yoshlar bilan 3 avlod uchrashuvi bo'lib o'tdi. Unda Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat Markazi tuman bo'limi rahbari, mehnat faxrisi, nafaqadagi qurolli kuchlar faxrilari, podpolkovniklar, mayor va serjant, mudofaa ishlari bo'limi mas'ullari ishtirok qildilar. Mana prezidentimiz tomonidan o'sha arti veteranlarimizga ham katta e'tibor qaratilyapti. Mana shu anaqamiz ham prezidentimizga shuncha e'tibor qaratganligi uchun katta rahmatlar aytdi. Mana endi uchrashuv o'tkazish uchun 18-chi maktabga kelib o'tiribmiz. 18-chi maktabda mana o'quvchilar tomonidan, maktab o'qituvchilari tomonidan bizlarni yaxshi kutib oldi. Mana bizlarda shu yerda uchrashuv bo'lib o'tdi hozir. Davlat jamoat tashkilotlari, mudofaa ishlari boshqarmasi, ichki ishlar xodimlari, ma'naviyat ma'rifat bo'limi hammasi bilan farzandlarimiz bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Uchrashuv davomida faxriylar yoshlarga ta'lim tarbiya va ma'naviyat ma'rifat hamda vatanparvarlik mavzusida so'z yuritdilar va yoshlarning mard, jasur va haqiqiy vatanparvar bo'lib yetishishlarida omad tiladilar. Keksalar haftaligi munosabati bilan tuman hokimi o'rinbosari, mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash bo'limi
hamda soha mas'ullari tumandagi O'zbekiston mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qilayotgan 105 yoshli Halimona Karimbayeva xonadonida bo'ldilar. Onaxon holidan xabar olinib, unga sovg'a salomlar va gullar taqdim etildi. Keksalarni e'zozlash, ularga hurmat-ehtirom ko'rsatish xalqimizga xos ezgu fazilat g'oyasi ostida mamlakatimizning barcha hududlarida 3 oktyabrdan 9 oktyabrgacha Keksalar haftaligi o'tkazilmoqda. Jumladan, To'rtko'l tumani hokimligi, Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat Markazi tuman bo'limi, mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash bo'limi, Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani mudofaa ishlari bo'limi, tuman xalq ta'limi bo'limi, tumandagi Milliy gvardiya 10-chi atriyat qo'riqlash tizimi xodimlari hamda tumandagi qurolli kuchlar tizimidan nafaqaga chiqqan faxriylar birgalikda Qoraqalpog'iston Respublikasi Mudofaa ishlari boshqarmasi jamoatchilik kengashi mutaxassisi, O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi matbuot xodimi ishtirokida 2-chi jahon urushi qatnashchisi Ivan Galinko xonadoniga borib, uning holidan xabar olindi. Unga mahalla xayriya jamoat fondi tuman bo'linmasi mablag'lari hisobidan oziq-ovqat mahsulotlari berildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanida paxta yig'im-terim ishlari jadal sur'atlarda davom etmoqda. 3-chi sektor hududida joylashgan Maxtumquli ovul fuqarolar yig'inidagi Durdubayev Tajimurod fermer xo'jaligi ham bundan mustasno emas. Oq oltinni sovuq kunlarga qoldirmaslik uchun ushbu fermer xo'jaligiga tumandagi aholi bandligiga ko'maklashish markazi tomonidan mavsumiy ishchilar ham jalb etildi. Mana fermerga yordamga keldik, paxtalarni terishib ko'maklashuvga. Xırmallarını netuga bejaruga kunna 150 kilat yiraman 1.5 somdan pulunu naq aptırpız kunna kundağısını kunda beredi. Emma şeretler bar, oqatlarımız, çaylarımız tayın. Tuman hokimi Atabek Saparbayev, sektor rahbarları, hudud deputatları va Beruniy klaster jamoasi fermer xo'jaligiga tashrif buyurishdi va terimchilarga yaratilgan shart-sharoitlar bilan yaqindan tanishishdi. Bu 2022 yilga 110 gektar yerga klasterimizdan shartnoma qildik. Mana hozir hosil yetishib, terimga shahardan, mahallalardan yordam va kuniga 200-250 odam kelib turibdi. Bugungi kunda shu pulni kunligini 1.5 so'mdan har bir kilogram paxtaga berib turibmiz. Terim avjida, xudo xolasa tez kunlarda shu rejamizni tez kunlarda bajaramiz. Terimchilar uchun tushlik vaqtida dasturxon yoyildi va madaniyat xodimlari tomonidan kuy-qo'shiqlar ijro qilindi. Shundan so'ng sektor rahbarlari tomonidan ilg'or terimchilar munosib ravishda taqdirlandilar. Kuz-qish mavsumida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan baxtsiz hodisalarning oldini olishga qaratilgan tadbirlar To'rtko'l tumanida o'tkazilmoqda. Galdagi lavhamiz shu haqda. To'rtko'l tumani hokimligi, favqulodda vaziyatlar bo'limi hamda hamkor tashkilotlar bilan Shodlik mahalla fuqarolar yig'inida tumandagi favqulodda vaziyatlarning oldini olish va bunday vaziyatlarda harakat qilish davlat quyi tizimiga kiruvchi xizmatlar ishtirokida kuz-qish mavsumida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlar, yong'inlar, is gazi bilan sodir bo'lishi mumkin bo'lgan noxush vaziyatlarning oldini olish maqsadida maxsus taktik o'quv mashqi o'tkazildi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 27 iyuldagi 25-35 sonli bayoniga asosan To'rtko'l tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari tomonidan va hamkorlikdagi tashkilotlar xodimlari tomonidan 4 sektorda 4 ishchi guruhi tashkil qilindi. Bunda asosan 2022 yil 2023 yil kuz-qish davrida iqtisodiyot tarmoqlari, ijtimoiy soha obyektlari va ko'p kvartirali uy-joy va yakka tartibdagi uy-joylarni is gazdan zaharlanish, gaz havo aralashmasining chaqnashi va har qanday ko'ngilsiz hodisalarni oldini olish maqsadida ishchi guruhlar tuzilgan. Bu ishchi guruhlarning asosiy maqsadi gaz tarmoqlarida, elektr tarmoqlaridagi nosozliklar va dud bo'ronlarini tozalashdan iborat. Unda so'zga chiqqanlar tomonidan kuz-qish mavsumida aholi o'rtasida is gazidan zaharlanish hamda havo gaz aralashmasi chaqnashi bilan bog'liq favqulodda vaziyatlarning oldini olish hamda aholining bu boradagi savodxonligini oshirish maqsadida amalga oshirilayotgan ishlar borasida so'z yuritildi. Sharqiyabon Ortiqboyeva, Azizbek Rajabboyev, TTV telekanali uchun To'rtko'ldan maxsus. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarda yana sog' omonlikda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.